2022 yil 1 sentyabrdan boshlab haydovchilikka nomzodlarni tayyorlovchi avtomaktablarning reytingini baholash tizimi yo'lga qo'yiladi. Bu bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 4-iyul kuni avtomototransport vositalar haydovchilarini tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirishni amalga oshiruvchi ta'lim tashkilotlarining reytingini aniqlash tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi 353 sonli qaror qabul qilindi. Ta'lim tashkilotlari faoliyatini reyting baholash yil yakunlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan ta'lim tashkilotlariga doir ma'lumotlar asosida yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimi orqali amalga oshiriladi va har yilning 25-yanvar kuni keng jamoatchilikka e'lon qilinadi. Masalan, 2023 yil mobaynidagi reyting natijalari 2024 yilning 25-yanvar kuni ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilinadi. Reytingni baholovchi axborot tizimining doimiy ravishda sifatli va uzluksiz faoliyat ko'rsatishi, boshqa tizimlar bilan integratsiya qilinishi, ma'lumotlar bazasining shakllantirilishi hamda texnik ishlar olib borilishi yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan amalga oshiriladi. Reyting baholash quyidagi ko'rsatkichlar asosida amalga oshiriladi. Bular: ta'lim tashkilotlari bitiruvchilarining haydovchilik guvohnomasini olish uchun nazariy va amaliy imtihon natijalari. Ta'lim tashkilotlari bitiruvchilarining haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgandan keyin yil yakuniga qadar yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaganligi bo'yicha jarima ballari. Yil yakuniga qadar qonuniy kuchga kirgan sud qaroriga asosan ta'lim tashkilotlari bitiruvchilarining aybi bilan sodir etilgan yo'l transport hodisalari soni. Ta'lim tashkilotlarida to'liq shtatda faoliyat yuritadigan oliy ma'lumotga yoki ilmiy darajaga ega o'qituvchilarning soni to'g'risidagi ma'lumotlar. Ta'lim tashkilotlari tomonidan yagona axborot tizimiga kiritilgan ma'lumotlar asosida real vaqt rejimida statistik va tahlilli ma'lumotlar shakllantiriladi. Ta'lim tashkilotlari faoliyatining samaradorlik darajasi aniqlangan ko'rsatkichlar miqdoriga qarab 0 balldan 100 balgacha bo'lgan reytingda baholanadi. Ko'rsatkichlarni reyting baholash natijalariga muvofiq ta'lim tashkilotlarining reytingi quyidagicha: qizil, sariq va yashil toifalarga ajratiladi. Bular: 81 balldan 100 balgacha bo'lgan ta'lim tashkilotlari yashil, 51 balldan 80 balgacha bo'lgan ta'lim tashkilotlari sariq, 50 balldan past bo'lgan ta'lim tashkilotlari qizil toifalarga ajratiladi. Ta'lim tashkilotlarining reyting ball ko'rsatkichlari respublika bo'yicha yagona shaklda yuritiladi hamda yil yakunlari bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri bo'yicha alohida hisoblab chiqiladi. Reyting natijalariga ko'ra yashil deb topilgan ta'lim tashkilotlarining ijobiy ish tajribasi ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlar orqali keng yoritiladi. Shuningdek, yashil deb topilgan ta'lim tashkilotlarining ijobiy ish tajribasini ommalashtirish hamda sariq va qizil deb topilgan ta'lim tashkilotlarida joriy etish maqsadida seminar treninglar tashkil etiladi. Reyting natijalariga ko'ra yashil, sariq va qizil toifalarga kiruvchi ta'lim tashkilotlariga farqlovchi belgi, ya'ni logotiplar beriladi. Bunda farqlovchi belgi ta'lim tashkilotining old kirish qismiga hamda avtotransport vositasining orqa va old oynalariga yopishtirilishi shart. Mazkur qaror 2022 yil 1 sentyabrdan boshlab kuchga kiradi. Endilikda haydovchilik guvohnomasini olish istagida bo'lgan fuqarolar asosan yashil toifadagi ta'lim tashkilotlariga tashrif buyurishadi. Bundan ko'rinib turibdiki, barcha ta'lim tashkilotlari yashil toifani qo'lga kiritish maqsadida o'quvchilarga yaxshi bilim berishadi. Oliy ma'lumotga va ilmiy darajaga ega bo'lgan o'qituvchilar sonini ko'paytirishadi. Xulosa qilib aytganda, mazkur qaror talablari kelgusida albatta o'zining ijobiy samarasini ko'rsatadi.